Birinchi raunddan muvaffaqiyatli o'tib, ikkinchi raundda bir-biriga munosib sherik bo'lgan ikki ishtirokchimiz o'z bilimlari va qat'iy ishonchlari bilan 2 raund davomida 2 guruhni ringni tark etishga majbur qildilar va bir-birlarini qo'llab-quvvatlab finalgacha yetib kelishdi. Bu shohsupaning ostonasi, lekin shohsupada faqat bir ishtirokchigina o'rin bor xolos. Shunday ekan, endi ular bir-birlariga raqibdirlar. Raund sharti bilan tanishing. Ikkalangizga ham 4 tadan savol va o'ylash uchun 5 soniyadan muhlat beriladi. Kim kam ochko to'plasa, ringni tark etadi. Agar kuchlar teng kelib qolsa, qo'shimcha savol beriladi va g'olib aniqlanadi. G'olib Erudit ijodiy markaz tomonidan taqdim etiluvchi 3 qimmatbaho sovg'a: audio mikrofon, uyali aloqa telefoni yoki parabolic antenna orasidan birini tanlaydi. Shuningdek, g'olibga hamkorimiz Oasis Asaka elit klubining cheksiz qatnov vaucheri taqdim etiladi. Mag'lub O'zbekiston Milliy ensiklopediyasi to'plami bilan taqdirlanadi. Ikkingiz bir guruh bo'lganingizda bir-biringizga suyandingiz. Yuzma-yuz turib bellashga to'g'ri kelganda esa faqat o'zingizga va bilimingizga suyanasiz. Shunday ekan, sizlarga faqat omad tilaymiz. Diqqat qiling, savolni o'qiyman. Atmosfera bosimini o'lchaydigan asbob nima deyiladi? Bu bizga fizika kursidan ma'lum barometr deb ataladi. Javobingiz to'g'ri. Nant, mushak, Mirzoya nimaning navi? Vaqtingiz tugadi. Menimcha uzum navi. Nant, mushak, Mirzoya aslida sabzining navi. Hindiston ma'muriy jihatdan nimaga bo'linadi? Hindiston ma'muriy jihatdan shtatga bo'linadi. Oson savol va to'g'ri javob. Armaniston pul birligini bilasizmi? Armaniston pul birligi dram. Dram. Ikkinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Dram. Yunon alifbosining birinchi harfi qanday ataladi? Bu mening fikrimcha alfa. Sizning fikringiz bizni ham fikrimizga to'g'ri keldi. Javobingiz to'g'ri. Alfa. Alisher Navoiyning Hirot shahrida qurdirgan mukammal kutubxonasi nomi nima? Alisher Navoiyning Hirot shahrida qurdirgan mukammal kutubxonasi nomi nima? Vaqt tugadi. Javob yo'q. Javob yo'q. Alisher Navoiyning Hirot shahrida qurdirgan mukammal kutubxonasi Unsiya deb nomlangan. Langar shaharchasi mamlakatimizdagi qaysi viloyat hududida joylashgan? Langar shaharchasi mamlakatimizdagi qaysi viloyat hududida joylashgan? Javobingiz? Javob Xorazm viloyatida. Xorazm viloyatida. Viloyatdagi 8 shaharchadan bittasi, ya'ni Navoiy viloyat hududida joylashgan. Javobingiz noto'g'ri. Yaxlit metalldan yasalgan, chanalarda tepalikdan maxsus muzlatilgan trassalar bo'ylab uchishdan iborat sport turi nima deb ataladi? Bobsleigh deb ataladi. Nihoyat to'g'ri javob, bobsleigh. O'yin boshlanishida super o'yinga bir ishtirokchi chiqadi degandik. Mana super o'yinga yo'llanmani qo'lga kiritgan ishtirokchimiz ham tayin bo'ldi. Siz esa mana shu yerdan ortga qaytishingizga to'g'ri keladi. Aytib o'tganimizdek, finalda yutqizgan ishtirokchimizga Erudit ijodiy markazi O'zbekiston Milliy ensiklopediyasi to'plamini taqdim etadi. U sizniki, biz sizni bu bilan tabriklaymiz. Tadbirkor ekansiz, Vahobjon. Faoliyatingiz haqida 2 og'iz. Men asosan tijorat mahsulotlari bilan savdo-sotiq qilaman va shu orqali o'z ish faoliyatimni olib boraman. Hobbi esa? Hobbi bilimdonlar o'yinida ishtirok etish. Birinchi bor ishtirok etishingizmi? Bu mening 4-bor ishtirok etishim. Oldingi natijalar qanday edi? Oldingi natijalar birinchi, ikkinchi kelganimda 3-raunddan qaytgandim. 2004-yil sentyabr oyida 3-kelganimda 2-raunddan chiqib ketgandim. Mana bugun qaysi ma'noda g'olib bo'ldingiz bugun? To'g'rimi? Bugun ko'proq omad Jalolbek ukamizga kulib boqdi.
Bilasizmi, bugungi ishtirokchilarimiz orasidan Javlonbek eng yoshi edi. Aha. Tan berish kerak, a? Tan berish Nima kerak. tilagan bo'lardingiz ularga? Men ularga kelgusi ishlarda omad tilayman. Boshqa gap so'zlarga o'rin yo'q. Sizdan esa dil so'zlarini kutamiz. Meni ko'rib turgan va tomosha qilayotgan barcha tanish bilishlarimga va meni payariqlik yurtdoshlarimga o'z salomimni yo'llayman. Vahobjon Qayumov, Samarqand viloyati Poyariq tumanidan kelgan ishtirokchimiz eng kam ochko to'pladilar. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rsatuv bosh homiysi Erudit gazetasi. Biznes hamkorimiz Oasis Asaka Elite klubi. Siz o'z bilimingiz va salohiyatingiz bilan shu yerga yetib keldingiz. Bilimingiz va peshona teringiz bilan ishlab topgan sovg'a sizga Erudit ijodiy markaz tomonidan taqdim etiladi. Ular soni bugun 3 ta, lekin ular orasidan birini tanlaysiz. Audio mikrofon, uyali aloqa telefoni yoki parabolik antena, qaysi biri? Men parabolik antennani tanlayman. Parabolik antena sovg'asi sizniki. Uni olib uyga qaytishga to'la haqlisiz. Biz sizni bu bilan tabriklaymiz. Lekin oldinda super yutuq turibdi. Bu eng zamonaviy kompyuter. Bu ham sizniki bo'lishi mumkin. Qolaversa, siz o'yin boshida mana shuni niyat qilganingizni ham aytgandingiz. Men sizga super o'yin taklif etaman. Uyga parabolik antena bilan emas, kompyuter bilan kirib borganga ne etsin? To'g'ri, men boshida kompyuterni niyat qilgandim, ammo o'yindan ko'rinib turibdiki, baribir bilimlarim hali yetarli emas ekan. Shuning uchun hali birinchi ishtirok etishim, shuning uchun parabolik antena bilan qanoatlanaman. Qanoatlanasiz. Erudit ijodiy markaz tomonidan sizga parabolik antena sovg'asi taqdim etiladi. Bu hali hammasi emas. Yana bir hamkorimiz poytaxtimizdagi Oasis Asaka Elite klubining cheksiz qatnov vaucherini ham sizga topshiramiz. Siz 2 oy davomida klubda mavjud bo'lgan 10 ga yaqin o'quv kurslaridan birida o'qishingiz va sport sog'lomlashtirish markazidagi barcha xizmat turlaridan xohlagancha, eng muhimi, xohlagan paytingizda foydalanishingiz mumkin. Suzish havzalari, sauna, trenajyorlar, xullas sog'liqni tiklash va mustahkamlash uchun zarur bo'lgan barcha vositalar sizga muntazir. Bu yerda bilimni oshirib, sog'liqni mustahkamlab, ringga yana qaytasiz va ana o'shanda super o'yinda ham o'ynab, albatta g'olib bo'lasiz. Biz sizni tabriklaymiz va umid qilib qolamiz. Dil so'zlarga navbat. Men Jizzax viloyati Zardor tumanidan kelganman. Men Zardor, butun Zardor ahliga, shuningdek ota-onam, akam, opamlarga salom yo'llab qolaman. Undan tashqari bizning Zardorda ham fan klub tuzilgan. Shu fan klub a'zolariga, ya'ni ustozlarimga ham salom yo'llab qolaman. Qoyil. Javlonbek 8-sinf o'quvchisi. Maktabda ham baholar a'lodir, to'g'rimi? 14 yashar ishtirokchimiz bugun g'olib bo'ldilar. Qoyil qolish kerak. Haqiqatan ham aynan mana shunday paytlarda xalqimizdan Abu Rayhon Beruniylar, Mirzo Ulug'beklar yetishib chiqqaniga aslo biz shubha bilan qaramaymiz. Balki ehtimol mana shunday insonlar, buyuk insonlar orasida siz ham bo'larsiz. Umid bilan qaraymiz. Intellektual ringda kutib qolamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling. Aql tarozusida tortib ko'rilmagan har qanday bilim asossizdir, degan edi buyuk donishmand Abu Ali ibn Sino. Albatta ko'pchilik o'zini bilimdon sanaydi. Intellektual ring bilimdonlar uchun sinov maydonidir. Qo'limda Erudit ijodiy markaz tomonidan taqdim etilgan eng zamonaviy kompyuterning hujjati. Bu sizniki bo'lishi mumkin. Agar siz o'zingizni bilim borasida kuchliman deb hisoblasangiz, biz sizni intellektual ringga chorlaymiz. Hozircha esa xayr.